Jim Rohn. Aql vitaminlari. Maqsad qo'yish. Men maqsad aniq qilib belgilangan bo'lish kerak deb hisoblayman. Tasavvuringizda ko'rinarli bo'lish kerak. Bundan tashqari, qo'ygan maqsadingiz sizga nima uchun, nima sababdan kerakligini bilib olishingiz lozim. Sababi har xil bo'lishi mumkin. Nima uchun? Sababi qandaydan ko'ra kuchliroq. Sabab bilan maqsad bir-biriga o'xshaydi, ammo farqli tomonlari ham bor. Sababning eng qisqa ro'yxati aslida bular juda ko'p. Sizning kuchli intiluvchanligingizdir. Birinchisi, moddiy boyliklar. Hovli joy, mashinalar, qayiqlar, sport musobaqalari yoki teatrga chiptalar. Ta'tilni o'tkazish. Moddiy boyliklar juda muhim. Ikkinchisi, oilaviy sabablar o'ta muhim bo'lishi mumkin. Oilaviy sayohat, farzandlarning bilim olishi, boshqa oilalarga yordam berish, keyin biz o'zimizdan ko'ra oilamizga ko'proq jon kuydirishimizdir. Uchinchisi, tan olish. Bu bizni oldinga yurishga da'vat etadi. Rekord natijalarga erishtiradi. Vaziyatdan kelib chiqib, inson 3 muhim omilni tan olish kerak. O'zimizga teng insonlar doirasida. Teng-teng qabilida. Ustoz va liderlarni hurmat qilish. Oila va do'stlar davrasida. Shu 3 narsani tan olib yashang. 4-inchisi, saxiylik. Ochiq qo'l bo'ling. Biror narsa odamni saxiylikdek yoqimtoy qila olmaydi. 5-inchisi, hamma vaqt har joyda yaxshi inson bo'ling. Hamma narsaga o'zingizni sinab ko'ring. Yangi maqsadlarga erishing. Hamma vaqt cho'qqida bo'ling. Hattoki bir kunlik bo'lsa ham. Bularning hammasi sizga ruhiy ko'tarinkilik bag'ishlaydi. Xullas, bularning hammasi sizning orzuyingiz tomon birinchi qadamni qo'yishga yordam beradi. Siz o'z mehnatingiz, kuchingiz, mas'ulidan zavqlanasiz. Shu bilan ruhiy ko'tarinkilik sizga muammo bo'lmay qoladi. Omadingizni bersin. Eng qizig'i shundaki, muvaffaqiyatga erishish uchun siz o'zgarishingiz kerak. Bir necha oddiy harakat sizning hayotingizga o'zgartirish kiritadi. Qanchalik keyingi 90 kun mobaynida o'zgarishlar ro'y berishiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Endi keyingi 12 oy yoki 3 yil to'g'risida gapirsa ham bo'ladi. Agar siz bolalaringiz bilan suhbatlashsangiz, ular bilan hamma vaqt birga bo'lasiz. Agarda ular bilan oqilona gaplashsangiz, siz ularning orzulariga erishishlariga yordam berasiz. Ikkalasi ham sizga bo'ysunadi va xizmat qiladi. Yo bugungi kunni siz boshqarasiz, yo bugun sizni boshqaradi. Tanlang. Yo ishlarni siz boshqarasiz, yo ishlar sizni boshqaradi. Mana, hurmatli obunachilar, ushbu videomiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Albatta, bizni kuzatib borganingiz uchun, bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Agarda kanalimizda mehmonlar bo'lsa, albatta sizlar ham bizning kanalimizga qo'shilib, biz bilan birga bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turishingizni so'rab qolamiz. Sizlarni har bir bizga qilyap turgan hurmatingiz, bizga qilyap turgan e'tiboringiz bizni yanada ko'proq ishlashimizga turtki beradi. Va albatta bundan-da ko'proq, bundan-da yaxshiroq videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.